Pensiyaga ham chiqib oldim. Uyda nima qilaman deb boshini qashilab o'tirgan, zerikib o'tirgan tanishlarga yuborib qo'yasizlar. Bu eng kerakli video bo'ladi. Uyda maza qilib, nevaraga bo'ladimi, tanishga bo'ladimi yoki bo'lmasam sotishga bo'ladimi, metallga ishlov berib, nimalardir yasab sotsangiz bo'ladigan sveliniy stanoklarimiz. 3 million 935 ming. Endi o'zingiz bilasiz, bu apparat bilan nima vazifalar bajarsa bo'lishini. Anta professionallarga bor. Sexingiz bo'ladigan bo'lsa ham bitta olib qo'ysangiz, mana bu kattasidan 11 million 950 ming. Bo'yni qaranglar, meni bo'yimdan ham uzun. Xullas, patroni ham juda ham katta buni. Hozir men sizlarga motorlarni ham ko'rsataman. Hammasi 220 voltda ishlaydi. Kichkina narsa emas, bundongina motor emas. Tolsen brendidan 3 xil professional insonlar uchun yoki bo'lmasam uyda ishlatish uchun mo'ljallangan sveliniy stanoklarimiz. Qaysi biri sizga yoqdi, kommentariyada fikringizni qoldiring. Bundan-da arzon qilib berishga harakat qilamiz. 3 million 935 ming, 4 million 985 ming, 11 million 950 ming. Endi arzon qilib beramiz deganda, bu narsa detal qo'shib berishimiz ham mumkin. Xullas, rabochiy stollariga e'tibor beringlar. Juda ham katta mana. Mana bunisi endi etmasa ham bo'ladi. Mana bunisi o'zimga yoqyapti. Nasib bo'lsa bitta uyga olib qo'ysam zo'r bo'lardi. Bu narsa zerikkan payti, shanba, yakshanba kunlarda ular zerikish qoldiradigan instrumentlar. O'zingiz ustaxonangizda bitta bo'lish kerak bo'ladigan instrumentlardan bittasi mana shu. Nima deysiz? Fikringizni qoldiring. Bu videoni kimga yuborish kerakligini bilasiz. Zerikib yurgan yoki bo'lmasam endi pensiyaga chiqdim degan insonlarga yuborib qo'ysangiz, balkim bundan-da qiziq instrumentlar bor do'konda, kelib zerikish qoldiradigan instrumentlardan foydalansanglar bo'ladi. Qolasanglar gazonokosилkalar bor mana, har xil variantlardan. Uyda shanba yakshanba gazon urib yurganga nima yetsin, nevaralar bilan. Ular zo'r instrumentlar sizlarni kutyapti. Bu instrumentlarimiz Tolsen brendidan.